اکسکلوزیف اوکی نقطه اوس. سلام علیکم جانم ko'zlaringda naylanday samarqandli bexub borim ko'zlaringda nur gellay salom alaykum ko'rinarsan ko'zimga hadeb xohlamayman nazar nazar biz soningla seni yozilgan bu rap o'zga yo'lni men istamayman unga o'chiqni aytolmayman sevgi yo'lidan ochiq so'zim so'zligini yo'qna bir so'zim sog'inma sog'inma men xor bo'lmay darhol yuragimni ol to'xtamay borgina yagonanga aylanay qalbingda sevgim izlay salom Okay, nuqta us.